Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ta'ala ve berekatuhu. Muhterem azizler, Allah Hak Sübhanehu ve Teala'ya şükranelerimiz bolsun ki yurtimizde hamma sohada islohotlar go'zal tarzda ado bo'layotganini guvohi bo'libdilar ekanmiz. Dinimizga, ibodatimizga berilayotgan imkoniyatlar va diniy islohotlar ham maqtovga loyiq ekanligiga guvoh bo'lyapmiz. Ota-bobolarimiz bir necha yillar orzu qilib, duo qilib, ko'zlarida yosh ila Alloh taolodan Makka va Madina sari borish yo'llarini yengil qilishni so'rab o'tib ketdilar. Ustozlarni qanchalari Ka'bani ko'ramanmikin deb yig'lab o'tib ketdilar. Bugun mana shu baxtni Alloh taolo bizga nasib qilib turibdi. Hozir shu kunga qadar mana shu joriy yilning birinchi yarimida 40 mingga yaqin kishi umrani ado etib keldi. Alloh nasib qilsa yil yakuniga qadar 30 ming nafar odam tahminan 70 mingdan ziyod mo'min musulmonlarimiz, otaxon, onaxonlarimiz, azizlarimiz umra ibodatini bajarish baxtiga musharraf bo'ladilar. Bu Alloh haqqo azza va jallani bergan juda katta ne'mati azizlar. Bu ne'matga biz albatta shukr qilishimiz kerak. Agar shukr qilsak, Alloh ziyoda qiladi. Alloh saqlasin, noshukurlik qilsak shu ne'matlardan biz bebahra bo'lib qolishimiz mumkin. Alloh bu haqida o'zi Qur'onda ogohlantiradi. Alloh aytadiki, "Astaizu billah, la in shakartum la azidannakum va la in kafartum in azabi la shadid." Ya'ni Alloh taolo aytayapti, "Agar meni ne'matlarimga shukr qilsangiz, albatta uni ziyoda qilaman." Agar kufrona ne'mat qilsangiz, unda azobim shiddatli bo'ladi, deydi. Ushbu oyati karimada Alloh qasam bilan aytayapti. Qasamki, agar shukr qilsangiz, ziyoda qilaman. Ziyoda qilishlikda ham ta'kid bilan la aziddannakum, deydi. Arab tili qoidasiga muvofiq buni ta'kid, ya'ni ko'p yanada ziyoda qilishlikni Alloh va'da beryapti. Ammo kufrona ne'mat qilsak, ya'ni ne'matni qadriga yetmasak, buni suiiste'mol qilsak, noshukurlik qilsak, unda Alloh bizni ogohlantiryapti azobini qattiq bo'lishlikdan. Nafaqatgina ne'matlardan bebahra bo'lib qolamiz, balki azobiga ham giriftor bo'lib qolishimiz mumkin. Shuning uchun har bir Alloh haqqo azza va jallani ne'matiga shukr qilishimiz lozim. Ayniqsa bu umra, haj ne'mati azizlar, bunga albatta shukr qilishimiz kerak. Ming afsuslar bo'lsin ki, keyingi paytlarda xolis Alloh uchun qilinadigan savobli amallarda isrofgarchilik, kim o'zarga turli tadbirlar qilish, ortiqcha dabdaba va hashamlarga berilish hollar kuzatilmoqda. Eng achinarlisi, bu ishlarni butun dunyo nigohida turgan internet sahifalariga joylab borayotganligi har birimizni qattiq tashvishga solyapti. Muhtaram azizlar, haj yoki umra safardan qaytgan insonlar savobli va xayrli ishlarda ibrat, tejamkorlikda boshqalarga namuna bo'lish o'rniga kutib olishdan boshlangan xarajatlar va isrofgarchiliklar hammani hayratga solyapti. Qimmatbaho avto ulovlarda kutib olish, mahallani boshidan uzundan uzun poyandozlar to'shash, katta pul sarf qilib marosimlarni, to'ylarga, ba'zan esa Alloh bizni kechirsin, shoularga aylantirib yuborish holatlari ko'paymoqda. O'z onasini yoki otasini yoki o'zi birga safarga borib kelgan umra ziyoratidan kelganlar to 1 kilometr uzoqlikdan oyoqlar ostiga gilomlarni solganini guvohi bo'lyapmiz. Hattoki o'sha to mahallasini boshidan oxiriga qadar yasatilgan, sharlar ilingan, hatto bittasi
bir kilometrge kadar her kademde onasını, suratını ve ismini yazıp çıkanını ham görüyoruz. Bilesiz mi? En açınarlısını mı? Kimdir Allah nasip kılıp da anasını hacge ya ki umre gibi barıptı. Eşikiden bir kilometre uzaklıktan ayağı astılarına gilamlarını toşa payandas kılıp her mecayge ona canım, cennetim, sizge canım fida olsun deyip hemmege hoca kursun kılıp, riya kılıp anasını kütüvali etken bir payıtta kimdir beymar anasıge darı tapaman deyip mardikarlığı kılıp yığlayatkenini kuz aldığımız ki keltir almayabiliriz. Canım sizge fida olsun ana canım, sizi, beni cennetim siz deyip anasını umreden gelişliğini hemmege riya kılıyetken bir payıtta şifahanada anasını mahkem bağrıge basıp yığlayatken bir fakir yigitini göz aldığımızı keltireyli ki. Ondan kora umreden kelayotgan insan özüge özü kas kılışlığı gerek emas mıdır? Borganimdan keyin men Allah'ın baytini ko'rganimni shukronasiga Peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin mübarek kabirlerde o zatke salamu salavatlar aytişligimge Allah müşarrab kılgenligi evazige mahallemdegi bir neşte kembeğal ve yetim yesirlerini başını sileymen degen niyette kaytişligi gerek emas mıdır? Min afsuslar bolsun ki bu riyakarlık, bu kılınıyatken dabdaba yu asasalarının hammasi dinimizde taqiqlangan, dinimiz qaytargan amallardır. Yana achinarlisi, qaytib kelganidan keyin bu shoularga, bu dabdabalarga ulanib ketadigan hoji o'tirishlar kabi o'tirishlarni tashkil qilinmayapti. Birgina hoji o'tirishni tashkil qilishlik uchun bir kambag'al odamni farzandini to'yiga sarflaydigan sarf xarajatini ishlatishyapti. Siz hammaga kibrla maqtanib eshigingizni tagida hammaga ovoza qilib bezatib hammani ziyofatga chaqirib turgan bir paytingizda boshqa bir faqir inson bolasini qanday uylash, qizini uzatish haqida qayg'urib turganligini unutmasligimiz kerak. Hammada ham sizda bor imkoniyat yo'qligini hisobga oling. Qolaversa bu qilinayotgan ishlarni hammasini xolis Alloh uchun qilsangiz edi, savobi ko'proq bo'lardi. Dinimizda qilinayotgan qaysi amal bo'lsin, u namoz, roza, zakot, haj, umra, ihson, sadoqat nima bo'lsin, hammasiga faqatgina ixlos bo'lsagina savob bo'ladi. Ya'ni ixlos bu Alloh uchun qilinadi. Alloh haqqazza va jalla Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, "Sa'iz billah va ma umiru illa liya'budulloha mukhlisina lahu ad-din hunafa" ve yuqimus sala ve yutuz zaka ve zalika dinul qayyim. Qalbiki ular faqat yagona Allohga u zot uchun dinni xolis tutgan va to'g'ri yo'ldan og'magan hollarida ibodat qilishga va namozni barpo qilishga hamda zakotni ado etishga buyurilgan edilar. Ushbu oyati karimada Alloh haqqazza va jalla xolis o'zi uchun ixlos ila ibodat qilishlikka chaqiryapti. Ya'ni biror bir ishni boshqalar ko'rsin uchun qilinishlikdan saqlanish kerak. Qilgan amalingizni boshqalar ko'rsin deb qilinadigan amal bu riyo. Ya'ni bizni tilimizda hoja ko'rsinlik. Boshqalar eshitib qo'ysin deyishlik bu sum'a. Har ikkisi ham katta gunoh bo'lib, qilingan o'sha amalning savobini yuvib tashlaydi. Qiyomat qoyim bo'lganda riyo uchun qilingan amalga hech qanday savob berilmas ekan. Peygamberimiz aleyhi salatu ve selamdan bir hadis var azizler. Bu hadisini Mahmud bin Lubayd rivayet kıladılar. Peygamberimiz aleyhi salatu ve selam aytadılar ki, "Meni sizlerden korkadigan, narsamdan en kattık korkadiganım bu kichkina şirk" dediler. Şunda sahabalar soradılar ki, "Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, ve ma şirkul asgar? O şey kichkina şirk nima?" deb soradılar. Şunda Peygamberimiz aleyhisselam cevap verdiler. Kichkina şirk bu riyodur. İnsanlar amallarga yarasha jazo yoki mukofot oladigan kunda Alloh taolo riyokarlarga qarab, dunyoda kimlar uchun riyo qilgan bo'lsangiz o'shalarga boringlar. Qaranglarchi,
ularını huzurda biron mukofot toparmikin sizler derken. Mana bu gapni Rasulimiz aleyhisselam aytdilar. Demek azizler, bugün onamizga yoki otamizga xizmat qilyapman deb uni riyo qilsak, xo'ja ko'rsinga qilayotgan bo'lsak, qiyomatda bu amalimizga aslo savob bo'lmaydi. Shuning uchun ham siz azizlardan bunday holatlardan saqlanishlikka va albatta qilayotgan amalimizni xolis Alloh uchun qilishlikka harakat qilmoqligimiz kerak. Bu tadbirlarda yana ikkinchi katta gunohlardan biri bu isrof qilishlikdir. Çünkü bunda israf var. Allah Kur'an-ı Kerim'de ayet ki Estaizu billah Estaizu billah ve kulu ve şurabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yenler, içinler ama israf kılmayın. Allah israf kılıkçılarını sevmez. Azizler, Allah bize nimet verdi. Bu nimetlerden bahraman buluşki haklıyız. Şunun için Allah ayet yaptı. Yenler, içinler, merhamet. Ammo isrof qilmanglar, isrof qilganda Alloh yomon ko'radi. Shunday holatlar bo'layapti ekanki, umraga borgan odam sarflagan umra mablag'idan 10 barobar kelgandan keyin ko'proq sarflab dabdaba qilyapti. Yaxshi bir inson mana oldimga kelib aytayapti, umraga boray desam, mablag'im bor, ammo qaytib kelgandan keyin hech narsaga yetmayotgan. Ya'ni marosim va boshqa masalalarda mablag'im yetmaganligi uchun umraga bora olmayman. Shariat buni talab qilmaydi. Boring otaxon, boring onaxon, qo'shningizni dabdabasi sizni bu xayrli ishdan to'xtatmasin. Shuning uchun ham azizlar, isrof bu katta gunoh. Eng nodir narsalarni qo'yishib marosim qilyapti. O'sha birgina kutib olishligidagi ketgan sarf xarajatni o'zi qancha mablag' ketyapti. Bularning hammasi isrof emasmi? Hatto umraga borgandan keyin qaytib kelyotganda ham hali unga sovg'a berishim kerak ekan, hali bunga hadiya berishim kerak ekan deb o'zi bor yo'q 10 kun, 12 kunga borgan ziyoratchi yarim kunini bozorda o'tkazyaptilar. Allohni baytida ibodat qilishlikdan ko'ra bu yoqdagi odamlarning ko'ynini olishlikka vaqt sarflashligi eng achinarlisidir. Madinai Munavvarada Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamga salavat salom aytishlik baxti va Ka'batullohda Hajarul Aswadni ro'parosida yoki maqomi Ibrohimda namoz o'qish baxtidan ham ko'ra boshqalarning ko'ynini olishga vaqt ajratilyapti. Bu narsa achinarlik emasmi? Bu isrof emasmi? Umraga borayotgan azizlarimiz xonadonlariga olib keladigan birgina sovg'ani biz tavsiya qilgan bo'lardik. To'g'ri, o'zbekchilik deymiz, qo'ni-qo'shnichilik, quda-andachilik deymiz. Bilasizmi nima olib kelish kerak? Eng katta sovg'a. Siz Ka'bani oldida turib, o'sha sevgan qo'shningiz, qarindoshingiz, qudangiz yoki farzandingizni haqqiga duo qiling. Qaytib kelgandan keyin ziyoratingizga kelganlarga bir qultum Zamzamdan beringda va ayting. Ey mening qarindoshim, ey mening qudam, do'stim. Payg'ambarim alayhi salot va salamning qabrlari oldida sizning nomingizdan u zotga salom aytdim. Payg'ambarim alayhi salot va salamning va'dalari bor ekan, kim menga salom aytgan bo'lsa, men unga javob qaytaraman deb sizga Rasululloh sallallohu alayhi va salamning javobini hadiya qilib olib keldim. Ka'batullohda qilingan duo mustajab ekan. Ruknul Yamonida va Hajarul Aswad oldida va Taof paytida Safo Marvada sa'y qilganda siz qadirdonimni nomingiz tilimga olib Allohdan sizni gunohlaringizni kechirishni so'radim. Bu duolarim sizga hadiya bo'lsin deng. Mana bu sovg'a bo'ladi. Hammani ko'ynini olishlik qiyin narsa. Qolaversa alhamdulillah bugün yurtimizdagi ticaret şu kadar rivojlandi ki hatto bizda bor narsalarimizni ba'zilari o'sha Saudi Arabistonida yo'q. Har qancha sovg'a salom o'zimizda yetarli. Lekin ming afsus, ibodat uchun borgan odam vaqtini bozorda, do'konlarda o'tkazib yuborishlik bu achinarli hol. Butun umr Madinada yashagan Necha yillar Madinai Munavvarada istiqomat qilgan
bir vatandaşımız bilen bölgen sohbet hayalimge geldi. Medine seferlerden biri de yaşları kekse bölgen uluğ yaşlık bir vatandaşımız bilen görüşüp kaldık. Vatanıge bugün muhabbeti çeksiz idi. Yurtunu sağınganligini, vatanga borgisi kelayotganini aytib ko'ziga yosh oldi. Taxminan yoshlari 90'dan oshgan vatandosh edilar. Olim kishilardan ekanlar. Biz u zotga marhamat qildik. O'zbekistonga keling. Axir hozir islohotlar, yo'llar ochiq, bemalol kirish imkoniyati bor. Boring. O'zbekistondan kelib vataningizni, yurtingizni tuprog'i hidlaridan bahramand bo'lmaysizmi, marhamat qilmaysizmi deb takliflarni bergan edik. Bir gap aytdilar. Men jon deb borar edim. Har kuni tushlarimga kiradi. Ammo bir paytlar men go'daklik chog'imda o'sha yurtda bizni oilamizga qiyinchilik, mushkullar bo'lib, sobiq shuroviylar davrida ahli ilm ulamolarga tajovuz bo'lgan mahalda go'dak mahalimda yurtdan otam bilan birga chiqib ketganman. Afg'oniston va Pokiston, Hindiston kabi yurtlarda juda qiyinchilik, darbadarliklardan keyin biz Madinaga kelib joylandik. Shu kelganimizda o'zimga va'da bergan edim. Alloh menga shu yerda tinchligimni bersa, jonimni omon qilsa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning jivorligida u zotga qo'shni bo'lib shu yerda yashash baxtini bersa, umrimni oxirigacha u zotga salom aytaman degan edim. Agar men boshqa joyga safar qilsam, Rasulullohga salovatu salom aytolmay qolamanda. Mana 40 yil bo'ldiki, men biror marta Madinadan tashqariga safar qilmaganman. Har kuni u zotga salom aytmasam bo'lmaydi dedilar. Bu gapni eshitar ekanmiz biz yig'ladik. Biz 3 kunga borib ham u zotga salovat aytishlikni o'rniga yarimini do'konda o'tkazishligimiz, yarimini bozorda o'tkazishligimiz qanchalik biz uchun noshukurlik ekanligini bilib biz ko'zimizga yosh oldik. Muhtaram azizlar, modomiki siz niyatingiz ibodat, Allohning ajri mukofotini olish bo'lsa, boshqa ishlar bilan band bo'lmang. Balki o'sha Madinada Rasulimiz alayhi salatu vasallamga ko'proq salovat va salom aytib, ravzada namoz o'qish harakatida bo'ling. Demak, mana shunday illatlarga sabab bo'ladigan, ya'ni shunday ne'matlardan bebahra qiladigan birdan bir narsa bu riyo va mana bu dabdababozlik. Shuning uchun siz azizlardan barcha umra yoki hajga niyat qilib turganlardan eng birinchi hammamizga Alloh ixlos bersin. Xolis bo'laylik. Riyodan qochaylik, isrofdan saqlanaylik. Men so'zimni oxirida ayni kunda umraga niyat qilib turgan yoki umrada bo'lgan azizlarimiz uchun eng oxirgi bir iltimos murojaatim bilan yakunlamoqchi edim. Muhtaram umrani niyatida turgan hoji ota hoji onalarimiz, ayni paytda Ka'batulloh atrofida taob qilayotgan azizlarimiz yoki hozirgi kunda borishlikka jazm qilib turgan azizlarimiz, keling har birimiz oldimizga bir niyat qilaylik. Agarki Alloh meni Ka'batulloh taofiga musharraf qilsa, Alloh meni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ravzalariga borib namoz o'qishlik, u zotni qabrlariga qarab salovat va salom aytishlik baxtini bersa, ushbu ibodatdan qaytib kelganimdan keyin hech qanday riyo qilmaslikka, isrof qilmaslikka, balki hech bo'lmaganda ikkita kambag'al oilaga qo'limdan kelgan yaxshilik qilishlikka Alloh nasib qilsin deb va'da qiling. Alloh shunday qilsin. Agarki bir yilda 70 ming mana odam umraga boryapti ekan. Hozirga qadar 40 mingga yaqin bordi. Agar har bir 40 ming odam ikkitadan kambag'al oilani boshini silasa, 80 mingta oilani xonadoniga baxt kirib boradi. Siz o'sha umraga kelganingizdagi tadbir va marosimingiz, isrofingiz, riyo, xo'ja ko'rsin marosimini ketadigan xarajatini bitta kambag'al oilani bolasini maktabi uchun, ta'limi uchun bersangiz edi. Yoki bolasini davolatish uchun dori izlayotgan yoki ota-onasini davolatishga dori izlayotgan bemorga bersangiz edi. Bugun topgani oshga nonga yetib zo'rg'a yashayotgan azizlarning xonadoniga o'sha xursandchilikda kirgizganingizda edi. Buning savobi bu dabdababozlikdan ko'ra chandon-chandon ko'p bo'lardi. Shuning uchun azizlar, keling shu niyatimizni amalga oshiraylik.
har bir umrachi qaytib kelganidan keyin hech bo'lmaganda ikkita qodir bo'lganicha balkim o'ntalab kambag'al va faqir oiladan xabar olish shiorini olg'a suraylik. Va bu niyatimizga Alloh muvofiq aylagan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.